Solay, quloq solay. Ha, bitta buni ushlang qani. Bitta baraka bering, tamom shu bilan. Tog'a, hech kim bundan ham so'ramadim akamdan. Shunda 1 million qo'shdim. Da buni. Yo'q, men tushunmayman. Bu odamdan so'ramay qo'shdim 1 million. 58 da oldim, unaqa qilolmay. Siz quloq Baraka solay. bering aka. Quloq solay. Yo, siz Aka, ismingiz nima? Shunday. Tursun Ali aka, mani ismim Shavkat. Aka, uka qo'lamni opman sizga. Bitta buni bering. Hozir shunday quloq solingda. Yo'q, yo'q. Ey, quloq soling. Gapiring. Quloq Bermasangiz qo'lingizni qo'lingizdan olib ketmayman qo'lingizni. 200 metr. Qo'lingizni olib ketmayman yo'q desangiz, bitta gapimni eshiting. Bitta agar yo'q desangiz, shu qo'lingizni qo'yib boraman, tamom, bitta gapimni eshiting, nima deyapman. Xudo xohlasa, siz aytganingizni, siz hozir aytyapsizki, mana shunday o'zimga berasan deb. Birinchi partiyam o'zida men sizga shu 2 million pulni chiqaraman, bo'ladimi? Gap bundan. Quloq soling. Aka, lafz qilaman Daromad aka. qilib beraman. Sizga aytyapman. Aka, lafz qilaman man. Lafz qilsam bajaraman aka. Bo'lmaydi aka unga. Qattiqlik qilmang. Kechqurun soat Qaydan 10:22, Qayerga borish kerak? 29 iyun sanasi. Ay, manga qarang. Hayır, shu sizdan bir marta 2 millionga boradi bu. Akajon 2 million pul, 1 million pul. 2 millionga boradi. Manda aka shu hozir bo'lsa emas, yana qo'shni qo'shib beraman. Yana 1 million bering. To'xta, yo'q. Akajon, man shunday hech akamga hech narsa demasdan qo'shib berdim aka. Bitta gap aytayim sizga. Sizlar qancha yo'ldan Xudo Aka 15 million faqat u mashinadan berib yuboraman. Ajratinglar qo'ydi. Kechasi mana akalar kelib, xudo xohlasa o'zlarining ko'zlari bilan ko'rib. Aka nechta baraka bo'ldi? 10 ta, 10 ta. 10 ta baraka. Qayerdan keldilaring? Samarqanddan. Samarqand qayerdan? Panjob. Panjobdan. Akalar, xudo xohlasa akalarimizga mana baraka bo'ldi, Tursun akamizdan. Bittadan Amin, aytganingiz kelsin. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang aka. Eng zo'rlari Sardor bloger kanalidan. Ana shundan 10 tasi baraka bo'ldi. Xudo xohlasa telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomerlarini video ostiga qo'yib ketamiz aka. Mana. Bu yoqda qo'chqor удар aka. Ha, mana shu qo'chqor qo'shilgan ekan. Kilogrammi akalar 200 kilogramm aka. Xudo xohlasa like qo'llab turing aka, qo'llab-quvvatlab turasiz. Tishi nechta jigar? 4 tish. 4 tish. Mana 4 tish aka. Ровно 200 kilogrammi qo'chqor aka. Qo'chqor bahaybatligini qarang, mashalloh.